Malikey Husnobod. Birinchi qism. Assalomu alaykum ertaksevar do'stlarim. Hozir men sizlarga Malikey Husnobod deb atalgan o'zbek xalq ertagining birinchi qismini aytib beraman. Zamonlarning zamonida qadimal ayyomda bir zolim podshoh bor ekan. Podshohning bir qizi bo'lib, oti Malikey Husnobod ekan. Qizning sohib jamolligi haddan ziyoda, oy desa og'zi bor, kun desa ko'zi bor. Husnu jamoli 14 kechali oyni xira qilar ekan. Malikaning onasi esa asli bir kambag'alning qizi bo'lib, podshoh doimo xotinini kamsitar, zoting past deya ko'z ochirgani qo'ymas ekan. Doim ta'nayu malomat qilar ekan. Men podshohman. Yaxshi kiyib, yaxshi yiyapsan. Agarda o'zingga o'xshagan bir kambag'alga tekkaningda non o'rniga g'ish chaynar eding. Bu gaplardan zada bo'lgan qizi Malikey Husnobod esa onasiga achinar va zorlanib shunday der ekan. Ey ona, meni bir kambag'al, mehnatkash, oddiy odamga uzating. Sizday xo'rlanishni istamayman. Agar toleyim bo'lsa, uni podshoh qilib, otamning taxtiga o'tkazaman. Malikaga ko'p joylardan sovchi kelibdi. Otasi unisini opoq, bunisini sopoq deb bermabdi. Kunlardan bir kuni podshohning taxti tepasidagi daraxtga bir qarg'a kelib qo'nibdi. Qarg'a qag' qag' deb qag'illabdi. Podshohning 400 ulamosi bor ekan. Zolim hukmdor ularni chaqirib so'rabdi. Ey ulamolar, qani menga aytinglarchi? Mana bu qarg'a nima deyapti? O'g'lim panoh, biz qarg'aning nima deyayotganini bilmaymiz. Chunki u qarg'a, biz odamzodmiz. Qarg'a o'z vaqtini choh qilmoq uchun qag'illaydi-da. Bu javobdan zolim podshoh darg'azab bo'libdi. Jallod! Shu paytning o'zida 14 jallod murig'i salovat qilichini burro, zabonini go'yo qilib kirib kelibdi. Labbay podshohim, kimning ajali yetdi? Oftobni soyaga yetkazmay boshini olamiz. Olib chiqing. Bu 400 ulamoning boshini kesing. O'sha kuni jumboq ustida Malikey Husnobod ham bor ekan. Qiz zolim otasining buyrug'ini eshitib qolibdi. Ey ota, sizga nima bo'ldi? Bu bechoralardan nima savol so'radingiz? Xuni nohaq 400 kishining boshini kesasizmi? Ha, ularga achindingmi? Agar jumboqni yetsang, bularning gunohidan o'taman. Ey ota, qarg'aning qag' degani erni bor qiladigan ham xotin, yo'q qiladigan ham xotin deganidir. Qizning bu gapidan podshoh darg'azab bo'lib, har bir tuki nishtari obdor bo'libdi. Sen nega bunday deyotganingni bilaman. Hali onangning yonini olib, otangga aql o'rgatadigan bo'ldingmi? Men seni zindonga solib 7 yil saqlayin, toki bu ish boshqa qizlarga ibrat bo'lsin. Bundan keyin hech kim otasi yuziga sendek tik boqmasin. Zolim podshoh qizini zindonga solibdi. Haligi
400 kişini ise azat kılıptı. Padişahının bir vaziri malikege berilgen cezadan haber topup kızga rahmi kelip keçesi onu zindandan kutkarıp olipti. Uyga olip kelip bir duradgorga hech bir joydan shamol suv kirmaydigan qilib mustahkam bir sandiq yasattiribdi. So'ngra qizga shunday debdi. Ey qizim, zolim otangning niyati buzildi. Senga 40 kunlik ovqat tayyorladim. Sandiqqa tush. Uning qopqog'ini mahkam bekitib daryoga tashlayman. Umring uzun bo'lsa, birorta odam seni xalos etar. Podshoh qilichidan o'lganingdan ko'ra sahroda cho'pon bo'lib yurganing yaxshi. Qiz xo'p deb sandiqqa tushibdi. Vazir sandiqni ko'tarib daryo labiga kelibdi va uni suvga oqizib yuboribdi. Sandiq suvda 3 oy oqibdi. Qiz bir kunlik ovqatni 4 kunga yetkazibdi. Endi gapni qo'shni podshohlikdan eshiting. Qo'shni bir mamlakatning podshohi onasining beliga shifo bo'lishi uchun fuqarolariga shunday buyruq beribdi. Menga sahrodan saksovul o'tin keltiringlar. Shu yurtda bir kambag'al kishi bor ekan. O'sha kambag'al o'tin terish uchun sahroga borishga hammadan avval rozi bo'libdi. Men boraman. Mening bolachaqam ko'p. Xizmat haqqimga biror narsa bersangiz, bolalarimga yediraman. Kambag'al qo'liga o'roq olib, beliga arqon bog'lab cho'lga boribdi. Rosa saksovul o'tin terib, ularni yig'ib bog'labdi. Kuni bo'yi ishlab tashna bo'libdi. Qayta yotib chanqovni bosish uchun daryo labiga suv ichgani borgan ekan, daryo o'rtasida oqib kelayotgan bir sandiqni ko'ribdi. Darhol ust boshini yechib, o'zini suvga tashlabdi. Sandiqni tortib chiqaribdi. Uni qayerda ochishini bilmay, nihoyat unnab-unnab o'roq uchi bilan sandiqni ochibdi. Qarasa, malikai xobon, malikai tal'at, husnu jamolda tengi yo'q bir qiz yotgan emish. Kambag'al hayron bo'libdi. Bu bir savdogarning qizi bo'lsa kerak. Otasi bilan savdoga jo'nagan bo'lsa-yu, kemaga o'tirgan bo'lsa, kema cho'kib ketgan. Bu sandiq suvning betida qolgan. Mening bu qiz bilan nima ishim bor? Podshohga saksovul olib borsam, 10 tilla tanga beradi. Qizni olib borsam, hech narsa bermaydi. Yaxshisi daryoga tashlab yubora qolay. Hoy qiz, o'likmisan, tirikmisan? Tirikman, otaxon. Tirikman. Qarasa qiz juda go'zal emish. Sochlari paxmaygan, tirnoqlari o'sib ketgan emish. Ey qiz, men seni tag'in daryoga tashlayman. Boshqa ilojim yo'q. O'zimning bolachaqam ko'p. Jo'ja birday jonmiz. Seni ham olib ketsam, bitta nonxo'r ko'payadi. Umring uzoq bo'lsa, yana birov qutqarib olar. Otaxon, rahmingiz kelsin. Meni sandiqdan chiqarib olsangiz, men sizni ko'p davlatmand qilardim.
Kambag'al quloq solmay sandiqni bekitib, o'zicha niyat qilibdi. Yaxshi, sandiqni shaharga olib borib sotaman. Bunda nima borligini hech kim bilmaydi. Shu niyat bilan sandiqni bozorga olib ketayotgan ekan, shahar aylanib yurgan podshoh uni ko'rib qolibdi. Ey chol, qani keltirgan o'tining? Men senga saksovul keltirgin desam, birovning uyini o'marib sandig'ini olib kelibsan. Kambag'al chol podshohning g'azabidan zo'rg'a qutulib qolibdi. U sandiqni suvdan tutib olganini, ichini ocholmaganini aytibdi. Podshohning g'azabidan qutulganiga shukr qilib, sahroda qolgan o'tinini olib kelish uchun ortiga qaytib ketibdi. Podshoh esa sandiqni saroyga keltirib, xizmatkorlariga buyuribdi. Sandiq ochilsin! Sandiqni ochib qarasalar, ichida go'zallikda tengsiz bir qiz yotgan emish. Podshoh uni ko'rib, oshiqi beqaror bo'libdi. Ko'kragidan bir tir parron teshib o'tibdi va qizni sandiqdan chiqaribdi. Ey pari tal'at go'zal, kimsiz? Kim bo'lsangiz ham menga farqi yo'q. Sizni sevib qoldim. Menga turmushga chiqib, saltanatimning qirolichasi bo'ling. Podshohim, menga 40 kun muhlat bering. 4 oydan beri ko'p azob chekdim. Endi qizlar bilan birga yurib, 5-10 kun o'ynab, dimog'imni biroz chog' qilay. Taklifingizga keyin javob qilay. Yo'q. 40 kun u yoqda tursin. 40 soat ham bermayman. Hozir xo'p demasang, boshingni tanangdan judo qilaman. Qiz yig'labdi. Juda bo'lmasa, 3 kunga javob bering. Qizlar bilan bog'da sayr etib o'ynab olay. Keyin sizni aytganingiz bo'lsin. Podshoh bunga ham ko'nmabdi. Bor yo'g'i 1 kunga javob beribdi. Qiz yuvinib, taranib, pardoz qilib 40 kaniz bilan podshohning bog'iga kiribdi. Bog'ning oyog'idan daryo oqar ekan. Qizning ko'zi daryoga tushibdi. Yuringlar qizlar, daryoga tushib cho'milib chiqamiz. 40 kaniz chuvillashib daryo tomon yo'l olishibdi. Malika Husnobod esa o'zicha xayol qilibdi. Men bir kambag'alga tegib, uni podshoh qilib, zolim otamning tepasiga lashkar tortib borib, uning taxtini ko'kka sovuraman deb ahd qilgan edim. Agar bu podshohga tegsam, maqsadim hosil bo'lmaydi. Onamning kuni boshimga tushadi. Endi nima qilsam ekan? Qiz o'zicha shularni o'ylab, qizlardan oldinroq borib daryoga sho'ng'ibdi. Bir jayxum baliq daryoda yotgan ekan. Qizni yutdi-yu, suv tagiga sho'ng'ib ketibdi. 40 kaniz daryo labida chapak chalib qolaverishibdi. Birinchi qism tugadi. Audiertag Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi